Bugün bizga mana shunday kayfiyatlarni taqdim eta oladigan mehmonimiz ham borlar studiyamizda. Instagram va YouTube olamida o'ziga yarasha auditoriyaga ega bo'lgan, muxlislarga ega bo'lgan bloger Zarnigoh taklif etilgan. Assalomu alaykum barcha radio tinglovchilar va yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz. Safda Radio Breeze 2 FM to'lqinlarida sizlar bilan g'oyibona birga ekanligimdan juda ham xursandman. O'ylaymizki, birgalikda Murshakar hamda Sardorbek bilan zerikarli efir emas, balki o'tayotgan 2 soat vaqtingizni a'lo kayfiyatda o'tkazishingizga biz ishonch bilan ayta olamiz. Yo, bizni efirimiz nomi zerikarli efir. Biz efirni iloji boricha zerikarli o'tkazishimiz kerak. Afsuski, menimcha radio tinglovchilar va biz bilan ulamoqchi bo'lgan aziz yurtdoshlarimiz bu narsaga yo'l qo'ymasa kerak. Yo, odatda bizga rahbariyat tomonidan o'z aslida shunday vazifa yuklatilganda, oqshom payti hammani zeriktirib uxlatib qo'yishimiz kerakdi. Lekin biz har safar gap eshitamiz, buni uddasidan chiqa olmayotganligimiz uchun bugun ham buni uddasidan chiqa olmasak kerak. Bugun studiyamiz yaxshi kayfiyat hukmronlik qiladi. Birinchi soatda har doimgidek nimaga loyihasi, sizga bolalar o'z dunyolaridan kelib chiqib savol berishadi. Ular dunyosidan kelib chiqib javob berishingiz kerak. Ikkinchi soatda esa qarzingni qaytar. Menimcha, demak, ko'pchilikni muammosini biz yechib topamiz degan umiddamiz, chunki barchamizga ma'lum, bir-biriga qarz berib va hozirgi kunda qarzini ola olmay yurganlar anchagina. Demak, bizni ikkinchi soatdagi efirimizni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz, chunki aynan u efir siz uchun bo'lishi mumkin. Haqiqatan ham. O'zi aslida hozir gapirayotgan narsani tursiz. Mana shu yerda bordi, tushunman degan qani. Lekin mana avtoradioni eshitib turib, ayniqsa studiyada Zarnigoh keldi degan xabarni eshitgan muxlislarimiz bo'lsa, balki manziliga yetib borgan bo'lsa ham, lekin manziliga tushmasdan yana shu birgalikda taksi bilan birga ketayotgan muxlislarimiz ham borishi mumkin. Hozir tushuntirib aytaman. Tarjima qilib bersangiz. Agar radio bu yoqqa Zarnigohni aloqasi bo'ldi hozir. Agar radio eshitish yoqqan bo'lsa-yu, manzilni o'tib ketganiga qaramasdan okey, yuraverib qo'sh beraman deb bo'lishi mumkin. Demak, bugun sizlar bilan teleradio boshlovchi hamda tarjimon Musagan Fayzullayev. Bolalar savol berishadi, siz esa bolalar dunyosidan kelib chiqib javob berishingiz kerak. Chunki loyihani nomi nimaga? Nimaga? Bir shakar. Mana shu loyihani birinchi o'zimiz boshlasak. Xo'sh. Mehmonga nimaga deb savol bilan murojaat qilamiz. Nimaga keldingiz deb hech qachon mehmonga murojaat qilib bo'lmaydi. Yo, boshqacha savol beramiz. Nimaga deb boshlanadigan. Masalan, nima uchun blogersiz? Chunki hozirgi kunda eng trenddagi kasb va ko'p pul topadigan. Lekin nimada kelganingizni ko'rdik. Trenddagi bo'lsa kerak menimcha. Hozir nimaga bu kasb trendda? Hozirgi kunda karantin bo'lgani uchun, internetdan hamma foydalangani uchun internetda shu kasb. Nimaga bu kasb egalari ko'p pul topishadi? Chunki ular ko'p gapirishadi. Yo, hozir bilasanmi nimaga aylanib qoldi? Bir paytlar aytishardi, nima yesang shuncha pul berdi, chiroyli ko'zlaringami? Hozir ha. Hozir ha, nimaga shuncha ko'p pul? Chiroyli ko'zlaringa bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, boshqa faqat o'sha ko'zlarning fonida nimadir produkt turgan bo'lishi mumkin. Avtoradioga keldik. Sardorbek ko'rsatamiz. Demak, prima efirda sizlarga olib berishga harakat qilaman.